Aynan mavzuli Qur'onlar shu vaqtgacha sotuvda mavjud emas edi va nihoyat sotuvimizga olib keldik. Tajvidli hamda mavzuli. O'lchami haqida gapirib o'tsam, o'lchami katta Qur'on razmerida, ya'ni 24 ga 35 o'lchamda standart hisoblanadi. Ichki qismiga keladigan bo'lsak, tajvid qoidalari yozilgan, eslatib o'taman, tajvidli va mavzuli, ya'ni ranglar bilan mavzuga ajratilgan har bir oyatlar. Chekka qismida oyatlar hamda sura raqami yozilgan. Muhim jihatlardan biri, QR kodi mavjud. Juda kattalar uchun qo'l keladi. Shriftlari ham katta, yoshi kattalar qiynalishmaydi va diniy ishlar bo'yicha qo'mita ruxsatini olgan. Barcha kitoblarimiz diniy ishlar bo'yicha qo'mita ruxsatini olgan kitoblar hisoblanadi. Ruxsati bor kitoblarni sotamiz. Ikki xil rangi mavjud: ko'k va yashil. Buyurtma uchun direct orqali murojaat qilishinglar mumkin yoki описание da telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Ota-onalar uchun eng yaxshi hadya, albatta, Qur'oni Karimdir. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mutlaqo bepul.